Kimni yuziga judayam ko'p угри lar chiqadi, toshmalar toshadi, yuzi yog'lanib, ketma-ket угри lardan aziyat chekayotganlar uchun bu video sizlar uchun, hurmatli gruppamiz a'zolari. Qora sovun yuzingizdagi угри larni ketqizadi. Yog'lanib yotgan yuzlar uchun, quruq yuzlar uchun ham bu угри larni ketqizadi va quritadi tagidan. Va mana bunaqa kremimiz bor, judayam zo'r. Угри toshgan, mana rasmi ham bor. Угри chiqqan joyiga ustidan sursangiz, bittada effekt sezasiz. Va ketidan mana bu kremni sursangiz, judayam zo'r. Bu yuzingizdagi угри dan qolgan qora dog'larni ketqizadi. Faqat угри dan qolgan emas, o'zi dog'larni ketqizadigan krem bu. Xohlasangiz, buni o'zini ishlating, xohlasangiz, buni o'zini ishlating. Mana bu sovun ham judayam yaxshi. Bittada effekt sezaman deyishni xohlasangiz, mana shu kremni o'zini ishlating. Qora dog'larni ham ketqizishni xohlayman desangiz, mana bu ikkalasini ham ishlating, judayam zo'r effekt beradi. Greenleaf mahsuloti. Olganlar bor, ishlatayotganlar bor, judayam maqtab yana xarid qilishyapti. Kelinglar, xarid qilinglar, sizlarni do'konimizda kutamiz. Доставка xizmati ham bor.